Tiens, je te sois bien la fin. Assalamu alaikum. Aziz Infaktor muhlislari, O'zbekistonda Frans istiqboli onlayn forumining oxirgi qismiga xush kelibsiz. Xudo xohlasa, bugun sizlar bilan birga Yoshlar Ittifoqining tashabbusi bilan o'tkazilgan Fransga bag'ishlangan onlayn forumning oxirgi jarayoni, ko'pchilik gapirishgan mavzu platforma chorraha yechimi haqida gaplashamiz. Bugungi ko'rsatuvimizning mehmoni Jamshidbek Sobirov, Hirelancer.uz sayt platformaning mualliflaridan biri. Jamshidbek Adilaziz aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum Hasan aka. Assalomu Ko'rganimdan bahat alaykum. xursandman. Assalomu alaykum Abdulaziz aka, Jamshidbek, hurmatli muxlislar, yana bir marta sizlar bilan ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Mana o'zi aslida bu ko'rsatuvimizni kecha bir 6 reja qilgandik, lekin undan oldin ko'rsatuvlarimiz yaxshi bo'lgani uchun, keyin iftorlik paytiga yaqin bo'lgani uchun bugungi ko'rsatuvni alohida ko'pchilikni bir taklifiga, tavsiyasiga inobatga olib kechqurun 10:30 ga qo'ysak bemalol bo'lar ekan, hammaga qulay bo'lar ekan deyilgan ma'noda forumda bir bonus sifatida oxirgi qo'shimcha suhbatini uyushtiramiz. Mana shu 2 kun davomida har xil dunyodagi freelance bir platformalarni eslab chiqdik. Upwork dedik, Freelancer.ru dedik, boshqasi dedik. Keyin ko'p muxlislarimiz endi u yaxshi-yu, hamma ham inglizchani bilmaydi, hamma ham ruschani bilmaydi, o'zbekchasi bo'lsa yaxshi bo'lardi deyishgan fikrlar bo'ldi. Mana shu yerda mana yoshlarimiz, mana hozir Jamshid boshchilik, Abdulaziz akam boshchilik bir yangi loyihani boshlashgan ekan. Bugun xudo xohlasa men ham sizlar bilan birga bu loyiha haqida birga eshitamiz degan umiddamiz. Abdulaziz aka, xush kelibsiz. Birinchi so'zni sizga bersak, keyin mana ukamizga beraveramiz. Marhamat. Mikrofoningiz yoqasiz, Abdulaziz aka. Assalomu alaykum, hurmatli forum ishtirokchilari va kuzatuvchilari. Agar ruxsat bersanglar, Hasan aka, Husan aka forum ishtirokchilari, bir mana 7-chi bu qism mana yakuniga ham yetib qoldi. Bir qisqacha shu 6-ta qismni bir natijalar, o'zi forum natijasi nima berdi bizga degan bir savol bor-da hammamizga. Qanaqa bir natija berdi? Mayli forum o'tkazdinglar-u, bir foydali bo'ldimi degan bir fikr bor. Shuning uchun bir qisqacha bir aytib o'tmoqchi edim natijalarni. Gapimni boshlashimdan oldin birinchi o'rinda bizni bevosita hamkorimiz, ya'ni ustozlarimiz Hasan aka va Husan aka boshchiligida Infactor'ning juda ahil va inoq jamoasiga minnatdorchilikni bildirmoqchiman. Shu poytaxt yoshlari nomidan hammalarga minnatdorchilik bildiraman. Rahmat. Bugun forumning 7-chi qismi, forum davomida men nafaqat moderator, balki kuzatuvchi ham bo'ldim-da. Tabiiyki, bu kuzatuvchi bo'lish juda oson ekanda, kuzatuvchi bo'lib fikr bildirish ham oson ekan. Biz uchun barchangizning fikri juda muhim bo'ldi. Ko'pchilik nega blogerlar qatnashdi, nega huquqshunoslar qatnashdi, nega tadbirkorlar qatnashdi, nega davlat vakillari qatnashdi degan bir fikr bo'lishi mumkin. Bu tabiiy. Savolingiz javob, har qaysi kasb egasi freelancerga aloqasi bor. Freelancerga aloqasi bor. Mana atrofimizda mana freelancer eka muhitini bir sog'lomlashtirishga harakat qildik. Mana juda bir ko'pchilik kamchiliklarimiz bor ekan, mana 6 sessiyada bildik, tadbirkorlarimiz aytib o'tib ketdi, mana internet borasida bir platojniy sistemasi borasida har xil muammolar, kamchiliklar aytib o'tilindi. Lekin men bitta fikrga keldim-da. Freelancerlik bo'yicha hammamiz bir ish boshlagan ekanmiz. Lekin boshlaganmiz, lekin hech qaysi birimiz xabarimiz yo'q ekan. Masalan, IT Park o'zini ishini qilib yotibdi. Vazirlik o'zini bir yo'nalishida ketyapti. Yoshlar ittifoqi o'zini yo'nalishida ketyapti. Eng katta kamchilik bu hamma tarqoq, hamma o'z bilganicha ish qilyapti. Shuning uchun bu forumimizni men oxirida shuni bildimki, biz agar freelancerlikni rivojlantirmoqchi bo'lsak, biz freelancerlikni ekan muhitini sog'lom yaratmoqchi bo'lsak, biz hamma vazirliklar bilan
hamma IT parklari bilan, freelancerlar bilan, yoshlar bilan birlashishimiz kerak ekan degan fikrga to'xtaldim. Biz yana bitta narsa aytmoqchiman. Umumiy 6 sessiyada men o'zim sanab chiqdim. 42200 ta promotor bo'libdi. Bu degani bir 4 ta Humo arenasini to'ldirdi degani. Bu menimcha, mening fikrimcha mana necha yil bo'lgan bo'lsa, forumlar bo'lgan bo'lsa, bunaqa bir jalb qilish bo'lmagan, bunaqa forum kuzatuvchilari bo'lmagan, maksimum bo'lsa 1000 ta, 2000 ta bo'lgan, lekin 42 000 ta forum ishtirokchilari bu juda bir katta natija. Negativ va fikrlaydigan odamlar faqat minus qidiradi, lekin o'ylashim bo'yicha 95% ishtirokchilar bu forumdan o'z uchun nimadir foydali narsa oldi degan fikrdaman. Sababi biz aktiv, ya'ni faol forumimizni kuzatuvchilarini, men kommentariyalarini bugunning o'zidan ertalabdan ko'rib chiqdim, hammasini asosan 95% yaxshi fikrlar bildirgan va forumimizdan rozi bo'lgan. Endi mana bizda hozir tayyor platforma tayyor, balki platforma ideal bo'lmas, balki kamchiliklari bordir. Endi qisqa qilib aytganda rivojlanib ketamiz Xudo xolisa, bu boshlanishi. Lekin biz sof raqobat uchun muhit yaratib qo'ydik deb o'ylayman shu 3 kun ichida. Sababi haqiqatdan ishonsanglar mana bugun vazirliklarimiz ham jonlandi, IT parklarimiz ham hamma jonlandi-da. Uzi hamma telefon qilyapti, Abdulaziz aka birlashamiz, qilamiz, birga o'qilamiz, o'qilamiz. Sizda auditoriya bor, sizda yoshlar bor degan fikrda. Endi odamlarni freelance nimaligini bildi degan bir fikrdaman. Ko'plab dasturchilarimiz o'zini platformasini yaratishni boshlagan bo'lsa ham kerak. Biz shu odamlar uchun turtki bo'la oldik deb o'ylayman. Endi so'zni Jamshidga berishdan yana bir bor hammaga rahmat aytmoqchiman. Mana so'zimni endi yakunida desam ham bo'ladi. Bugun muhtaram yurtboshimiz raqamli avlodni rivojlantirish, ITni rivojlantirish bo'yicha video selektor o'tkazdilar. Men video selektorda qatnasha olmadim, sababi bu tor doirada bo'lib o'tdi, lekin nimalar muhokama qilindi, nima topshiriqlar berildi dedi. Ayniqsa bu shu forumda o'tgan ko'tarilgan masalalar, ko'tarilgan muammolar ham yurtboshimiz tomonidan ham topshiriq qilib berildi. Bu tasavvur deb bo'lsa kerak, bizning forumimiz prezidentimizni bugungi selektorlari, lekin menimcha yaxshi tomonga siljidi deb o'ylayman. Xudo xolisa mana vazirlik, IT park, shu freelancerga doir bo'lgan shu ekan muhitga tegishli bo'lgan insonlar bilan birlashdik. Mana bugun ham birgalikda ishladik. Mana Xudo xolisa endi hozir Jamshidbekka so'z berishdan oldin yana bir sizlarga bir yaxshi yangiligimiz bor. Buni ozgina bir qiziqish uchun, intriga qilib qo'yish uchun oxiriga yopib qo'ydim. Rahmat kattakon. Jamshidbek, omad sizga. Assalomu alaykum barchaga. Assalomu alaykum hozir efirni tomosha qilib borayotgan yoshlarga, barchaga, soha vakillariga. Avvalambor rahmat shuncha imkoniyat uchun Abdulazizga, Hasan aka, Fakta jamoasiga avvalambor. Bir narsani aytadigan bo'lsam, ochig'i bu narsani Abdulaziz aka bilan oldindan beri biz o'ylab kelardik, har xil rejalar qildik. Menda qanday qiladigan bo'lsak, shu maksimal effektga kiradi. Va biz shunaqa muammolarga duch keldik, imini bizga shu EK tizimi rivojlanmaganligi, yo'qligi. Shu bois biz Abdulaziz aka bilan shu tashabbusni oldinga surdik va menimcha hozir shu 6 ta 7 ta sessiyalar davomida biz har shu bizga kerak ekosistema yaratishga kerak bo'ladigan soha vakillari, tashkilot vakillari bilan fikr alishdik va shuni qaror keldik, ular hamkorlikka tayyorligini va Xudo xolisa imina shu freelancerlik ekosistemasi rivojlanishda bizda hech qanaqa qiyinchilik bo'lmaydi. Va shuni aytishim kerakki, bizda ham freelancerlarga ham
ish beruvchilarga talab juda katta, chunki buni o'zim freelancer sifatida ayta olaman, chunki o'zim Toshkent Axborot texnologiya universiteti talabasiman, 3-kurs talabasi. Shu birinchi kursimdan boshlab bu sohaga qiziqish bildirganman, ya'ni freelancer bo'lib, hozirgi kunda freelancerlik natijasi, faoliyatim natijasida hozirgi kunda o'z jamoamga egaman va men yaqin kunlarda yuridik maqomiga ega bo'lish harakatidamiz. Va shu narsaga aniq ayta olmayman-ki, har bir shu yosh freelancerlar orqasida o'z jamoasini yig'a oladi va keyinchalik yuridik shaxs sifatida bemalol faoliyat yurita oladi. Bizning bozorimizda freelancerlarga spros bor, ham predlojeniya bor, lekin shunaqa muammoni aniqladikki, shu spros bilan predlojeniya bog'lab turuvchi bir qanaqadir tuzilma, infratuzilma yo'qligi. Va hozirgi kunda biz shu tizimni joriy etishga niyat qildik va hozirgi kunda ko'p ishlar olib borilmoqda. Hozir menga savollar kelishyapti, shu Telegramda, o'sha chatda so'rashyapti, nega o'zbek tili kontenti yo'q deyshyapti. Mana bizning freelancer birjada harlancer.uz deb saytimizga, veb-saytimizga ilova qila berish deb umiddaman operatorlarimizni. Biz o'zbek kontentida ishlamoqdamiz. Hozir 90% tayyor bo'lib qoldi. Hozir shu imlo xatolarini to'g'rilash ustida ish olib bormoqdamiz va yaqin kunlarda ham imini o'zbek kontentida ikkita tilida, ya'ni kirill va lotin tilida ham bizning freelancer birjamizga ishga tushadi, xudo xolisa. Va kecha forumlarda bittasiga aniq o'zimizga ishonch ochdi, ya'ni Abdulazizga bilan biz oldimizga qo'ygan analizlar, ya'ni fikrlarimizni yarimi kecha forum ishtirokchilari, spikerlar tomonidan aniq tasdiqlandi va bu bizga motivatsiya berdi, jamoamizga biz to'g'ri yo'nalishga ketayotganligimizni, o'zimizni bu narsa to'g'ri yo'nalishga ketayotganligimizni aniq o'zimizga ishonch bildirib, uje yana motivatsiya ochdi bizda. Ochiq hozir biz qo'yotganimiz Abdulazizga ham oldingi sessiyalar etdi, bu sotsial proyekt juda ko'p savollar tug'ildi, ya'ni nalog tarafidan yoki boshqa qonuniy taraflardan. Lekin bitta narsa aniq bilamanki, agar bizning aholimiz qorni to'q bo'lsa, iqtisodiy tarafidan yetarlicha bo'lsa, bu boshqa sohalarni rivojlanishi oshib boradi. Oddiy misol keltiradigan bo'lsa, masalan, imkoniyati, finansial imkoniyati cheklangan yoshimiz do'konga kirib o'ziga xohlagan narsani ola olmaydi. Bu esa do'konni savdosini oshirib bera olmaydi. Agar unda finans tarafda muammo bo'lmaydigan bo'lsa, bu keyinchalik uni xarid qilish qobiliyatini, boshqa xizmat turlaridan foydalanish qobiliyatini oshirib beradi. Shu bois biz bu finans birjani rivojlantirishga mancha bugundan mana forumdan o'zi birinchi qadamlar qo'yish boshladik. Va forum ishtirokchilarida mana chet elda freelance ishlayotgan yoki chet el korxonalarida ishlayotgan spikerlarimiz yanada vatanparvarlik ruhida bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida ular shunaqa taklif ham berishdi. Sizlar shu freelance birjani ishga qo'yinglar, bizga jon deb chet eldagi o'zimiz olgan buyurtmalarni qismanini shu O'zbekiston freelancerlarga beramiz deb. Bu esa juda katta natija bo'ladi, chunki chet el valyutasi kirib kelish boshlaydi. Bu esa to'g'ridan to'g'ri iqtisodiyotga ta'sir qilishi olib keladi. Va hozir уже praktika, ya'ni vremyaga o'tishga aniq qilamiz. Уже teoretik juda gap so'zlar bo'ldi именно freelance birja haqida. Hozir agar ruxsat bersangiz, именно biz yaratgan aynan shu Toshkent yoshlar ittifoqi bilan hamkorlikda yaratgan tizimimizni o'z prezentatsiyasini olib boramiz va savollar bo'lsa, prezentatsiya jarayonida ularga javob berishga biz tayyormiz va qancha ko'p savollar bo'lsa, biz xursandmiz bu narsaga. Endi live prezentatsiyani boshlasak. Tak, bir daqiqa. Jamshidbek, qo'yguningizcha aytib bering, bu saytimizni necha kun tayyor bo'lganini ham aytib bering. Bemalol, Abdulazizga. Saytimiz juda tez tayyor bo'ldi.
hani 24-chi kuni muhtaram boshimiz freelancerlarni rivojlantirish bo'yicha topshiriq bergan bo'lsa, mana bugun uje mana tayyor bo'ldi. 10 kundan oshdi, 15 kun bo'ldi jamshidagi. Albatta, shu maksimal 2 haftada bu tizimni ishga qo'yishga ketdi bizga. Ochig'i bu narsa ustida biz 2 yil davomida ish olib bordik, ya'ni texnik tarafdan emas, ya'ni bozor analiz qilib, qanaqa mahsulot qilsa, qanaqa tizim qilsa shu ko'proq effekt berish maqsadida. Va hozirgi ko'rsatadigan mahsulotimizda bu bizga rejalashtirilgan mahsulotning 30% deki maksimal funksionalligi hisoblanadi. Keyinchalik bizani juda ko'p rejalarimiz bor, imina bu tizim rivojlanish maqsadida. Xo'p, hozir mana ko'rib borayotgan bo'lsangiz, bu bosh sahifasi, bu yerda juda sodda qilingan, hech nima ortiqcha narsa yo'q. Endi tanishtirib o'tadigan bo'lsam, saytda juda ko'p yo'nalishlar bor, ya'ni har bir freelance, har bir qanaqada sohaga qiziqqan yoshimiz yoki faoliyat yurmoqchi bo'lgan shaxs o'ziga kerakli yo'nalishni topib va shu yo'nalish bo'yicha faoliyat olib borsa bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, hozir o'zida hali to'liq reklama ishga tushirmasimizdan uje buyurtmachilar bor, uje mana loyihalar qo'yishgan, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bir nechta buyurtmalar qo'yilgan uje saytga, uni summasi yozilgan. Agar bittasini ochib ko'radigan bo'lsak, masalan mana WordPress platformasida sayt razrabotki, mana podrobniyni bosadigan bo'lsak, bu yerda shu buyurtma haqida batafsil ma'lumot ko'rsatilgan, unga tegishli fayllar, lekin bunda mana hozir bu yerda avtorizatsiya qilmaganimiz uchun bir-ikkita funksionallar cheklangan. Hozir sizlarga registratsiya jarayonini bir ko'rsatib ketaman. Masalan, Jamshid aka, gapingizni oldim. Shu freelancerlarimiz uchun birinchi marta saytga kirganda qanaqa shu registratsiya bo'lishdan boshlasak? Tushunarli, Abdulaziz aka, tushunarli. Ha, shu etapda endi boshlayotdim. Tak, registratsiya bo'limiga o'tamiz. Masalan, o'zimni sonimni kiritadigan bo'lsam. Hech va bu yerda ikkita pozitsiya bor, ya'ni freelancer, ish bajaruvchi yoki ish beruvchi, robotizator. Hozir biz freelancer tarzida faoliyat ko'rsatamiz. Tak, masalan, test user. Mana mana shunaqa men pochta ochib qo'ydim. Mana shu pochtaga verification kod boradi, ya'ni tasdiqlovchi kod, shu orqali registratsiyani o'tib oladi. Tak. Davom etish bo'lsamiz. Mana hozir o'zi bilan pochtamiz kod ketdi. Shu link boradi, shu link orqali registratsiyani davom ettirsa bo'ladi. Men hozir 10 sekundga aniq qilib turaman. Shu linkni bosib olishga. Savol tushyapti, mana kommentariya zo'r savol bo'ldi. Nega o'zbek freelancerlar saytida nimaga rus tilida degan savol bo'libdi. Yuqorida Jamshiddan aytib o'tdi. Bu saytimiz, hurmatli forum ishtirokchilari, 15 kunda tayyor bo'lgan sayt. Bizlar endi ruscha platformadan olganmiz. Buni hozir mana o'zbekchaga tarjima qilib olib o'tyapmiz. Xudo xolasa 4 kun 5 kunda saytimiz to'liq o'zbek tilida faoliyat olib boradi. Jamshid. Nima Abdulaziz aka? Nimani kutyapmiz hozir? Bo'ldi, davom ettirsam biz siz gapingizni tugashini kutyotdim ochig'i. Xo'p, mana hozir men pochtam kirib, pochtam tasdiqladim. Undan keyin uje mash sahifaga mani page ga o'tardi. Bu yerda freelancer hozir bitta yo'nalishni tanlash imkoniyati bor. Masalan, o'zimga kelib chiqadigan bo'lsam, men dasturlash bilan shug'ullanaman. Aynan veb dasturlash. Mana razrabotka sayt bo'limi bor, masalan, veb programmirovaniya. Masalan, veb programmirovaniya mutaxassislik tanladim. Ya'ni shu mutaxassislik bo'yicha boshlanish tarzida men faoliyat olib boraman. Davom ettirish. Bu xuddi shu sotsial setlarga o'xshagan tarzda page, bu yerda o'zim haqida ma'lumotlar, shu mijozga kerak bo'lgan ma'lumotlar bor. Endi o'sha kuni Bobur aka aytdilar, biznes upakov qilish bilish kerak dedilar. Masalan, o'z sahifamga o'taman. Ya'ni freelance
qanday qilib freelancer muvaffaqiyatli buyurtmalarni olish masalasini hozir tushuntirib o'taman. Qanchagina sizlar sifatli kontent qo'yish boshlasangiz, o'zingizlar portfoliolarni tiqib kirgizib, ya'ni o'zingizlarni shaxsiy stranichkalarni rivojlantirib olsangiz, bu sizlar buyurtma olishingizga ehtimol katta bo'ladi. Masalan, masalan oladigan bo'lsam, logotip mana dastavka food dastavka saytini yaratib berdim. Mana hozir shu haqida portfolioga qo'shimcha kiritaman. Nazvaniyasi Express i kategoriya metki, ya'ni bu faoliyatim masalan sayt razbotga, ya'ni men o'z portfolioimga qanaqadir metki bera olmayman, kategoriya bera olmayman. Qo'sh tugmachasini bosaman. Mana ko'rib turganingizdek, uje bitta portfolio qo'shdim. Bizda tizim shunaqa yaratilganki, qancha ko'p portfolio qo'shursangiz, bu tizimda reyting olib boriladi, ya'ni har bir freelancer o'z reyting balliga ega bo'ladi. Mana har bir portfolio uchun 1 balldan beriladi. Buni sonni qancha ko'paytirib boraversa, bu shuncha ko'p yanada shu siz buyurtmani olish effektini oshirib beradi. Yana bittasi aytaman, imkon qadar shu o'zingizning portfolioingizni o'zingizning sahifangizni batafsil ma'lumot bilan kreativlik bilan to'ldirish harakat qilsangiz, shuncha sizlarni buyurtma olish ehtimolini oshadi. Masalan, o'zimni rasmimni qo'ydim. Bu tazyiqni to'g'ri ketgan ekan. O'zim haqimda bunday ma'lumotni to'ldiryapman. Save nuqtasi bosda, mana kirgizgan ma'lumotlar to'liq to'ldirildi. Endi registratsiya qildim, endi menga nima imkoniyatlar beriladi? Masalan, zakazlik bo'lsam, ya'ni buyurtmalarga bu yerda men bir nechta buyurtmalar bor. Buyurtmalarni bittasiga men zayfga tashla olaman. Masalan, oziq-ovqat dastavki firmasiga logo. Xo'p, men dizaynerman deb tasavvur qiladigan bo'lsak, imkoniyatim bor dizayn qilishga. Masalan, oziq-ovqat ya'ni title, vazifani, bu yerda vazifa zakaz haqida более подробный batafsil ma'lumot. И mana ko'rib turibmiz, уже bu zakazga bir nechta freelancerlar o'z ajoyib effekt zo'r, mana bir nechta freelancerlar o'z taklifini berishgan. Ya'ni mana shu freelancer Oybek misol xoladigan bo'lsak, u 300 ming so'mga qilib beraman deydi. Freelancerda shunaqa tizimki, bu birja o'z yo'li bilan aytib turibdiki, bu yerda kim arzon narx, kim eng yaxshi taklif beradigan bo'lsa, shu buyurtmani ola oladi. Так. Mana hozir biz o'z taklifimizdan berib ko'ramiz. Bu yerda masalan minimum zakaz 200 ming deydi, lekin har doim ham mijozlar eng arzonligiga qaramaydi. Ular ham narx jihatdan ham shu freelancerni portfoliosi, reytingga qarab o'ziga kerak bo'lgan shu freelancerni, ya'ni ish bajar uchun tanlab oladi. Masalan, o'z taklifimizdan qo'shamiz. Masalan, maksimum summa 300 ming deb berilyapti. Yo'q. Masalan, men buni 250 mingga qilib bera olaman. 250 ming so'mga masalan logotip qilishimga menga 7 kun ketadi. Mana kun bo'yi ko'rsatamman. Agar bu ish obyomi kichkina bo'ladigan bo'lsa, soat bo'yi ko'rsatiladi yoki oy bo'yicha ko'rsatsa bo'ladi. Lekin bu ishimizni 7 kun ichida bajariladi. Xo'p. Har doim agar o'zingizlarni predlojeniya qanaqadir kreativlik qilib yoki noyob qilib boshqalarga o'xshamaydigan tarzda qilib mijozga jo'natadigan bo'lsangiz, taklifdan bu sizlarni shu buyurtmani olishingizga ehtimolni oshirib beradi. Haqiqatan yaxshi aytib beryapsiz. Mana savollar bo'lyapti. Mana hozir zakaz olishni o'rgatdingiz, Jamshid. Zakaz oldi, bajardi. Bajargandan keyin ish beruvchidan qanday qilib pulni oladi degan savol bo'lyapti. Shunga bir javob berib o'tib keting. Aha, bo'ldi. Mana zaifgan tashlab qo'ydik. Hozir etap-metap bu narsani tushuntirib ketaman. Xo'p, bu tizimimizda bizda ikkita yo'l tizimi orqali ikkita yo'l yo'nalish orqali pulni o'tkazmalari bor. Bu birinchisi bu xavfsiz deb aytamiz, ya'ni
ish beruvchi bilan kelishuv bo'ldi. U kelishuvda siz to'g'rima-to'g'ri ish beruvchi ish bajarilgandan keyin sizni hisobingizga tashlab berishi mumkin. Lekin bu aynan shu ish beruvchi tomon, zakazchi tomonidan bu ishni qilmaslik xavfi bor. Shu bois freelance birjamizda deb bezapasniy sdelka degan funksiyasi bor, ya'ni xavfsiz kelishuv. Bu qaysi tarzda ishlaydi? Agar xavfsiz tizim orqali ish olib boriladigan bo'lsa, unda pulni masalan mijoz zakazchi masalan 400 so'mga logotip qildirmoqchi. U bilan kelishuv bo'ladi. Bu ish beruvchi o'zini masalan 300 so'mga kelishuv bo'lgandan so'ng 300 so'mni tizimga qo'yib turadi. Pul shu tizimni shotida turadi. Bu esa ham zakazchi ham ish bajaruvchi, ya'ni freelancerlik ko'ngli xotirjam turishga olib keladi. Ya'ni qachonki masalan dizayner o'z ishini mukammal shu berilgan talablarga munosib topshiradigan bo'lsa, u avtomatik tarzda ish bajarilgandan keyin freelancerni shotiga pul o'tib ketadi. Bu jarayonni hozir ko'rsatib boraman. Masalan, masalan, hozir buyurtmalarimizdan bittasi Так, yana bezapasni yana savol bo'lyapti, gapingizni oldim. Baribir nimaga rus tilida, degan savol bo'lyapti. Juda o'rinli savol. Jamshidaga keling, bitta aniqlik kiritib o'tsak, nimaga rus tilidaligini tushuntirib bering. Hammaga qiziqdi, nimaga o'zbekcha platforma O'zbekiston uchun qilyapsizlar degan juda bir to'g'ri savol bo'lyapti ishtirokchilarimizdan. Shunga bir aytib o'tdim, nimaga biz ruscha bo'ldi bu saytimiz, nimaga o'zbekcha emas? Aha, tushunarli, bu savolga aniq javobimiz bor. Ya'ni ochig'i bizdan asosiy dasturchilarimiz ruscha yozishni bo'lgani sababli shu platformani yaratayotganda biz Amerika ochmasdan tayyor uchi chet el platformalarini уже amaliyotda natija ko'rsatib turgan freelance platformalarda maksimal darajada tez imkoniyatga kelib chiqqan holda kontent to'ldirishga harakat qildik. Masalan, agar shu boy Abdulazizga aytib o'tdilar, bu tizim juda qisqa muddatda ishga tushdi. Ochig'i maksimum 15 kun ketdi, adashmasam, pulni ishga tushirish, uni realizatsiya qilishga. Shu bois bizda eng bistri start yo'lga qo'yish bu rus tili deb bildik. Shuning uchun rus tilida bu tizimni joriy qilishga to'g'ri keldi. Lekin bu bilan biz o'zbek tilida, o'zimiz milliy tilida kontent qilishni to'xtatib qo'yganimiz yo'q. Hozir bizning tarjimonlarimiz уже ish boshlashgan. Hozir 90% уже o'zbek tiliga tarjima qilinib bo'ldi. Hozir imlo xatolari ko'rib chiqilmoqda. Xudo xolasi, mana shu yaqin 2-3 kun kunlarda уже saytimizda to'liq o'zbek tilida ham kiri ham lotin tilida уже ommaga taqdim etiladi. Bu borada hech qanaqa muammo yo'q. Men qo'shimcha qilib aytaman. Endi men bilishimcha men IT ishnik emasman. Men kakbi nima desa bo'ladi? Kakbi organizator tashkilot sifatida aytaman. Sayt noldan yaratilinsa bunga juda katta muddat ketadi. Ya'ni shu 5 oy, 6 oy agar noto'g'ri gapirayotgan bo'lsam, Jamshidga to'g'rilab qo'yasiz. Uzoq muddat ketadi. Yana shu bir yillab vaqt ketadi. Zamon shiddat bilan rivojlanyapti, vaqt o'tyapti. Shuning uchun mana o'zim aytdimki, Jamshid dedim. Juda tez qilishimiz kerak bu narsani. Sababi mana hozirgi pandemiya paytida ko'pchilik uyda, zo'r mutaxassislar uyda o'tiribdi. Pul topish kerak bular. Shuning uchun tez yarataylikda birinchi urug'ida bizni birinchi fokusimiz bu o'zimizni mahalliy bozorga yo'naltirish kerak degan bir fikrni bildirdim и o'zimizni mahalliga to'g'irlaysan dedimda, shuning uchun bu juda bir tez ishlatdi bizni, mana hozir mahalliy bozorga to'g'irlab boryapti Jamshid. Bu sayt to'liq o'zimizni o'zbekistonliklar uchun, o'zimizni o'zbekiston bozori uchun yaratilgan sayt hisoblanadi. Bu o'zbek tilida ham yuritiladi, rus tilida ham, ingliz tilida ham. Birinchi fokus lekin o'zbek tilida. Xudo xohlasa 4 kun 5 kunda o'zbek tilida taqdim qiladi. Bu bir. Ikkinchisi, O'zbekiston bozorini sekin hali madaniyat shakllanmagan-ku freelancer bozoriga. Endi biz ham sekin mana davlat tashkilotlari, korxonalar, tadbirkorlar sekin
o'rganamiz. Sababi oldin bizda dizayner yoki masalan qanaqadir narsa yaratib berish kerak bo'lsa, bir logo yaratib berish kerakmi, bir yana bir qanaqadir ish bo'lsa, faqat bitta yoki ikkita odamni bilardik. Bu saytda endi bizga davlat tashkilotlariga ham, tadbirkorlarga ham bizga keng raqobatni, keng bir imkoniyat yaratib beradi. Bu yerda masalan 100lab, 200lab, 300lab freelancerlar bo'ladi i bizda raqobat bo'ladi i bizda tanlash imkoni bo'ladi. U ham mayli, mana Upwork deyildi, mana 6 sessiyada Upwork, mana Guru degan saytlarimiz bor, to'g'rimi? O'sha saytlardan biz nima qildik? O'zbekiston bozori ko'nikguncha bunga men aytdimki, Jamshid dedim. Qaradim, O'zbekiston bozori sekin kirib borguncha biza dedim, mana Upwork bor, Guru bor. O'sha saytlardan zakazlarni biz o'zimiz registratsiya qilaylik-da, shulardan zakazlarni olib, biza olib turib, bizni freelancerlarimizga beraylik. Freelancerlarimiz buni bajarib tursin. Sababi masalan, Upwork gurularda soatiga $60, $70 pul to'laydi. Bizi hozir freelancerlarimiz kuchli, ko'pchilik uyda o'tirib qo'ygan. Zo'r mutaxassis, lekin til bariyeri bor. Ingliz tilini bilmaydi, rus tilini bilmaydi. Shuning uchun Jamshid dedim, bu borada ham shug'ullandi dedim, u borada ham hozir shug'ullanyapti. Biz alohida bitta profil ochyapmiz. Profil kiradi, u yerdan zakazlar oladi i bizni freelancerlarimizga yo'naltirib boriladi. Bu saytimiz faqat shu O'zbekiston o'zimizni yoshlar o'zimizni faqat yoshlar, balki o'zimiz o'zbekistonlik freelancerlar uchun i bu yana bir narsani aytib o'taman. Bu faqat aytishliklar uchun bo'lmaydi bu narsa. Buni freelancerlik sohasi juda keng. Ovoz yozadigan ham, fotograf ham, matn yozadigan ham har xil yo'nalish bo'ladi. Shuning uchun hurmatli forum ishtirokchilari, aybga yo'ymaysizlar. Bular hammasi sizlar uchun bo'lyapti. Bular hammasi shu tezroq sizlarga bir maydon ochib beraylik-da, o'sha yerda sizlar pul topishni boshlanglar degan bir fikrda biz Jamshidga to'xtagan joyingizdan davom etsangiz degan umiddaman. Ha, gapingizni qo'shilaman. Rahmat Abdulazizga. Azgina yoritib o'tdingiz hozirgi jarayonni. Bu menga faoliyatimni davom ettirishga ancha yordam berdi. Abdulazizga to'g'ri aytdilar. Ochig'i o'zimizdan bozorda ham freelancerlarga talab juda ham katta, juda ham. Chunki o'zim tadbirkor sifatida, o'zim freelancer sifatida, o'zim faoliyat sohada, shu IT dizayn sohasida o'zim mutaxassis sifatida faoliyat olib boraman. Bir xillarda o'zimga mijozlar ko'p taklif berishadi. O'zim fizikski shu buyurtmalarni bajarishga imkoniyatim bo'lmaydi. U prosta qo'yvoriladi u buyurtmalar. Shu bois menga o'xshaganlar juda ham ko'p, bu narsa aniq, chunki juda ko'p mutaxassislar bilan suhbat olib bordik biz. Ya'ni ular tayyor o'zini buyurtmasini, qasr qismini shu boshqa freelancer bozorga berish va har taraflama bu narsani rivojlantirishga. Xo'p, jarayon davom etadigan bo'lsak, bir daqiqa. Xo'p, boya savol keluvdi, aynan qanday qilib masalan zakazni, buyurtmani, pul o'tkazmalarini xavfsizligini ta'minlash. Bu borada biz aniq yechimga egamiz. Bu narsa yangilik emas, bu narsa chet elda ham bor, bu tajribadan kelib chiqilgan narsa. Bu narsa 100% ishlaydi. Ya'ni hozir ham biz freelancer pozitsiyasi bilan ham buyurtmalar qo'yishimiz mumkin. Masalan, misol ko'rsataman. Mana debit project, ya'ni buyurtma qo'yish. Buyurtma qo'yish jarayoni qanaqa bo'ladi? Masalan, no project, masalan, spetsializatsiya, masalan, dizayn sohasida menga logotip yaratish kerak. Masalan, hirelancer.uz saytiga logo kerak. Mana hozir buyurtmani qo'ymoqdaman. Masalan, aksiyani yozaman, hammaga aql bo'lishi kerak. Agar bu yerda qo'shimcha masalan nusxa sifatida qanaqadir fayllar qo'shib qo'yishingiz mumkin, masalan, u tayyor logotipimiz bor. Masalan, qo'shimcha qilib ketishim mumkin. Shunga xatolar bo'lsa, aytib beringizlar. Masalan, Photoshop bilish kerak shu kandidatimizni.
Budjetim. Endi bu freelance biznes shunaqa narsaki, bunda buyurtma berayotgan odamni byudjeti cheklangan bo'ladi. U shu o'zini byudjetiga kelib chiqib, shunga to'g'ri keladigan freelancer, ya'ni ish bajaruvchini topish harakat qiladi. Masalan, mana byudjetim 400 ming. Masalan, byudjetim 400 qo'ydim. Mana bu yerda o'zi men freelancer bilan qanaqa ishlash tartibimni bu yerda tanlashga egaman. Ya'ni bezopasnost sdelka. Bu shu xavfsiz kelishuv. Bu aytganidek, pulni hozir men freelancer bilan ishlashimdan oldin pulni men tizimga qo'yib turishim kerak. Qachonki ish bitgandan keyin tizimdan pul avtomatik tarzda freelancer shu yerga o'tib ketadi. Masalan, uje masalan buyurtmani apublikat qildim. Так, bir daqiqa. Yana bittasi aytishim kerak, har bir buyurtmalar administrator tomonidan filtratsiyadan o'tadi. Bu esa kerakmas narsalardan chiqishdan oldini oladi. Hozir shu buyurtmani filtratsiya qilib o'tkazaman. Mana hozir prime efir jarayonida ham shu ikkita buyurtma kelib tushibdi bizda. Уже hozirdan уже sizlar zakazli bo'limiga kirib o'z taklifingizni berishingiz mumkin. Masalan, hozir yangilardan bizda perdisovka. Mana yangi buyurtma hozir qilingan ekan. Hozir o'zi biz taklif berishga harakat qilib ko'ramiz va bu buyurtmani olishga. Так, bu yerda batafsil yozmagan ekanlar. Mana biz o'z boyiga jarayonni davom ettiramiz. Masalan, boya men qo'ygan buyurtma. Endi bu buyurtmani olishim uchun men boshqa akkaunt orqali kirishim kerak. Hurmatli ishtirokchilar, savollar haqiqatdan juda ko'p. Mana hozir Jamshid prezentatsiya qilyapti, men shuning uchun gapini bo'lgim kelmayapti. Shu prezentatsiyasini tugatgandan keyin har bitta savollarga javob berib chiqamiz. Jamshid, davom ettiravering. Ha, davom etaman. Hozir boshqa profil orqali kiraman, shu boy o'zimizga qo'ygan buyurtmani olish uchun. Ya'ni biz boy buyurtma qo'ydik. Masalan, hairlancer.uz saytiga login kerak. Masalan, podrobniyini ochaman. Xo'p, masalan, stavka qilamiz. Masalan, 350 mingga qilib bera olaman. Muddat 4 kun. Masalan, 4 kunni belgiladim. Taklifimni yozaman. Imkonqadar hozir biz vaqt olmaslik uchun taklifni qisqaroq yozmoqdaman, lekin shu boshlang'ich freelancerlarga maslahatim, taklifni imkonqadar podrobniy qilib berishga harakat qilinglar, chunki sizlarning taklifingiz sizlar bilan keyinchalik shu zakatchik ishlash yoki ishlamasligi hal qilish mumkin. Endi bu borada biz Abdulaziz aka bilan hozir darslar tayyorlamoqdamiz. Aynan freelancer qanaqa qilib freelance birjalarda faoliyat yuritish kerak, qanaqa qilib portfolios, qanaqa qilib stranichkasini aformat qilish masalasi bo'yicha bu darslarimiz ham yaqin kunlarda chiqib qoladi. Sizlar shu kanallarimizga a'zo bo'lib qolsanglar, freelancer.uz degan Telegram kanalimizda o'sha yerda barcha yangiligimizni aytib o'tamiz. Masalan, mana zaifga qoldirdik. Mana ikkita odam zaifga qoldiribdi uje. Mana Bektosh Erdonovich Boyxonov 400 mingga zaifga tashlabdi, biz mana 350 mingga tashladik. Uje bizning imkoniyatimizda ko'proq bo'ldi. Hop. Hozirgi jarayonda ish beruvchiga men zaifga tashladim. Endi ish beruvchi profiliga o'taman hozir. Aynan boyiga zaifga tushganligini ko'rish uchun. Так. Так, mana menga xat kelibdi. Uni ochadigan bo'lsam, mana boyiga buyurtmamga ikkita taklif kelib tushdi. Mana bittasi Bektosh akadan men qilib beraman, greenhouse'ni ham qilganman. Bu ajoyib o'zini ishlarida, shu takliflarda qilgan ishlarini ham aytib o'tdi. Bu menga uje bularga ish ishonchim oshishga olib keladi. Va bittasi boy o'zimizga bergan taklif, masalan, bular bilan ishlashga o'tamiz. Masalan, bizga qo'ygan buyurtma sahifasiga o'tadigan bo'lsak, mana uje bizga freelancerlar taklif berishgan 350 ming so'm, 400 ming so'm. Xo'p, men bular bilan ishlamoqchiman. Bu yerda
chat bor, ya'ni muhokama qo'yish, masalan, qilib bera oladimi yo'qmi yoki bularning taklifini admin berish, ya'ni bular bilan ishlamaslik haqida yoki bularni qabul qilish, выбор исполнителя, ya'ni ish bajaruvchini tanlash. Masalan, hozir men ish bajaruvchini tanladim. Так, mana ish bajaruvchini tanlagandan so'ng endi ish bajaruvchini sahifasiga hozir bu haqida ma'lumot ketdi, ya'ni siz haq так, hozir ko'rsataman. Так, minimumda. Так, mana predlozheniye bo'limini ochaman. Mana menga boyiga ish beruvchi meni tanladi, bu yerda men buni mana predlozheniye bo'limidan ko'rishimiz mumkin. Bu yerda yozilgan aynan sizni ish beruvchi freelancer sifatida tanladi, siz bilan ishlamoqchilik haqida. Bu yerda отказать yoki подтвердить, bunga rozi bo'lish yoki отказ berish. Biz roziligimizdan bildiramiz. Bo'ldi, endi shu jarayon uchun jarayon уже qaysi etapi boshlandi, endi обсуждение заказдан o'tadigan bo'lsak, mana уже bu sahifada безопасность сделка ish olib boryapti. Mana bu ishimizga qachon boshlanganligi haqida ma'lumot. Bu yerda chat ham bor. Bu chat orqali siz ish beruvchi bilan kelishuvlarni qo'yishingiz mumkin. Masalan, logo Google stilistikasi qanaqa bo'lishi kerak? Endi qo'shimcha qilib o'taman, mana hozir kommentariyalarda savollar bo'lyapti. Bu saytni kim homiylik qilyapti degan savollar bor. Bu saytimiz xudo xolasa shu 1 yil davomida freelancerlarga va buyurtmachilarga tekin bo'ladi. Buni biz o'z tomonimizdan homiylik qildik. Freelancer va ish buyurtmachilardan olmaydi. Xudo xolasa 1 yil davomida buni madaniyati shakllangandan keyin tadbirkorlar o'zlari уже hamma yo'q rivojlanib ketgandan keyin bu o'zlari Jamshidbeklar tijorat yo'liga o'tadi. Biz nima qildik? Jamshidbek do'stim dedik. Hozir bizda freelancerlik uncha rivojlanmagan. Shuning uchun do'stim biz yoshlarga foyda tariqasida bizni buyurtma bizni saytimiz yo'l bizni freelancerlik o'zi madaniyati shakllanmaguncha bizga homiylik qilinglar-da, bizga beringlar-da shu pulini, xarajatlarini siz do'stlar freelancerlarga va buyurtmachilarga tekin qilib turing. Keyin shakllanib, hamma uni tushunib olgandan keyin, uni pul topishni boshlagandan keyin siz keyin o'zingizni fokusingizni qaratib, keyinchalik o'zingizni bosqichma-bosqich harakatingizni qilaverasiz degan fikrda bo'ldik. Keyin shuning uchun freelancerlarga bu sayt tekin, buyurtmachilarga ham tekin. Xudo xolasa 1 yil davomida endi biz Jamshid bilan 1 yilga kelishdik. 1 yil davomida sizlar uchun tekin faoliyat olib boradi. Yana bitta qo'shimcha qilaman. Xo'p, mana freelancerlarga, buyurtmachilarga sharoit yaratilyapti. Freelancerlar bo'lmoqchi bo'lgan insonlarga nima bo'ladi degan fikrga men xudo xolasa bugungi sessiyamiz yakunida yetib o'taman. Jamshidbek, davom etavering. Rahmat Abdulazizga. Ancha yoritib ketdingiz. Yana bittasi qo'shimcha qilmoqchi edim. Haqiqatdan ochig'i bu loyiha 2 yil davomida men juda ham o'ylanib yurdim, qaysi tarzda buni startga qo'yaman, homiylar bilan gaplashdim, har xil yo'llar qilib ko'rdim. Lekin ochig'i bu loyihamizni bu yoshlar bilan ishlanadigan loyiha, shuning uchun meni hamkorim shu yoshlar bilan ishlanadigan tashkilot bo'lish kerak deganga to'xtalishga keldim. Abdulaziz aka bilan 1-2 marta uchrashuvlar qildik aynan shu masala bo'yicha. Lekin bu jarayon yana ozgina to'xtalishga keldi. Lekin bir kun Abdulaziz aka chaqirdilar, Jamshid, aynan payti keldilar, hozir start berish kerak, infrastrukturani bizga yaratishimiz kerak deb aytdilar. Shuning uchun bizda hozir davlat tashkiloti bilan ya'ni chatsing tashkilot bir hamkorlik sifatida ishlayapti. Menimcha bu kerakchilik, EGJP. Da, shu tarzda, endi bu qanaqa nomlanishi aniqini bilmayman, uzr. Bunaqa bo'ladigan bo'lsa, hamma manfaatdor qanaqadir faoliyat bo'ladigan bo'lsa, bu
to'xtalib qolinmaydi. Shu bois biz shu yoshlar ittifoqi tashkiloti bilan aynan shahar markazi kengashi bilan hamkorlikni yo'lga qo'ydik. Bu narsani bu частный sektorni davlat sektori bilan связи ulash uchun именно bu platforma, ya'ni частный platforma orqali praktika tez-tez quradi, aynan bu davlat tashkiloti tomonidan. Keyinchalik shunga bois kerakli qonunlar, kerakli imkoniyatlar, ustuvorliklar yaratilish ko'zda kutilmoqda. Shu bois bu qanaqadir test varianti sifatida faoliyat yuritiladi hozirda, eksperiment variantida. Bu esa davlat tashkiloti bilan hamkorligimiz bu bizga bu infrastrukturani ham ekotizimni rivojlanishga tezroq imkoniyat beradi. Hozir davom ettirib boramiz, ya'ni boyiga savolga to'liq javob beraman. Tak, mana hozir men ish beruvchi sahifasi qaytadan o'tdim, ya'ni Jamshid Davronch Sobirov bu ish beruvchi sifatida hozir ko'rsatilmoqda. My proyektiga kiradigan bo'lsa, ya'ni bu qo'yilgan buyurtmalari, mana o'sha buyurtma kimligi o'sha aniqlandi. Bu bezapasniy sdelka bo'lgani uchun bu sahifada ko'rsatiladi. Ya'ni bu yerda yozib qo'yilgan ish freelancer ishni boshlash uchun tizimga shu kelishilgan summani qo'yish kerakli. Ya'ni 350 ming so'm. Hozir freelancer ishni boshlamaydi, unga tizim tomonidan ruxsat berilmagan. Qachonki bu ish beruvchi 350 ming so'mni tizimga qo'yadigan bo'lsa, shundagina ish o'zi to'liq boshlanadi. Ham bu freelancer tomonidan ishonch oshadi, ya'ni unga ishni bitirgandan keyin shu talablarga to'g'ri kelgan holda ish bitiradigan bo'lsa, unga shu kelishilgan pul o'tib ketilishi. Bu ham ish beruvchi tomonidan qanaqadir garant bo'ladi. Shu freelancer masalan berilgan muddat yoki berilgan talablarga to'g'ri kelmaydigan ish qiladigan bo'lsa, unga shu qaysir 99% shu tizimga qo'yilgan summani qaytarib olishi. Ya'ni savol bo'lishi mumkin, boya bu tizim bepul deyildi, bu yerda hech qanaqa xizmat haqqi olinmaydi. Bu yerda faqat 1% maga bo'ladi, ya'ni bu banklarimizda pul ayirboshlash jarayonida ular olib qolgan komissiya hisobi shu 1-2% bo'ladi. Bu faqat shu PayMe yoki qanaqa boshqa banklar bilan hamkorlik tuzamiz. Imkon qadar bu shu 1% ham daje 0 ga yaqin qilishda harakatdamiz hozir. Masalan, rezervat qiladigan bo'lsak, o'sha hozir mana shu tumda pul yo'q, lekin mashinani bosadigan bo'lsak, o'sha to'liq pul tizimga o'tadi, keyin o'sha ishni bemalol freelancer boshlasa bo'ladi. Jamshid aka, hozir hammaga qiziqdi haqiqatdan. Mana buyurtmachidan men freelancerman, buyurtmachidan buyurtmani oldim. Olganimdan keyin ishni bajarib berdim. Ishni bajarib berganimdan keyin qanday qilib men pulni olaman? Eng qiziq savol. PayMe orqali olamanmi, Uzcard orqali olamanmi? Shunga bir oydinlik kiritib o'ting. Ha, tushundim sizni Abdulazizga, bu bir yil davomida bizni bosh og'rig'imiz edi. Bu narsaga yetib mana kechagi forumda aniq bo'ldi. Ya'ni agar O'zbekiston bozorida bo'ladigan bo'lsa, ish beruvchi Uzcard orqali, PayMe yoki Click orqali tizimga pulni o'tkazadi. Tizimdagi pul bu yerda freelancerlar o'zi Visa shu ya'ni Uzcard ID nomerini kiritib qo'yadi. Shu ID nomer orqali ish bajarilgandan keyin avtomatik shu kelishilgan summa ularning hisobiga o'tib ketadi, ya'ni plastik kartasiga. Shu tarzda hal qildik. Bu narsa hali tizimimizda to'liq joriy etilganimiz yo'q, chunki bu narsaga yechim kecha berildi. Kecha shu soha vakillari bilan suhbat bo'lgandan keyin forumdan tashqari suhbat bo'ldi. Ular bizga shu bizga muammo bo'lib turgan muammolarga yechim berishdi, optimal yechim berishdi, ya'ni bir xil shu platyushka tizimidagi tashkilotlar ham hamkorlikka yo'lga qo'yish uchun qiziqish bildirishdi. Xudo xolasi, mana yaqin kunlarda ham bu to'lov tizimidan joriy etamiz. Bu faqat Uzcard tizimi emas, hozir bizda WebMoney, Yandex dengi Visa kartalarini ham joriy etish ko'zda tutilmoqda, chunki biz keyinchalik bu tizimga chet el ish beruvchilarni jalb qilish niyatimiz bor. Chunki chet el ish beruvchilar hozir
hindlar bilan ko'p ishlashmoqda, lekin o'zbek koderlarga, o'zbek freelancerlarga, o'zbek dizaynerlarga qiziqish bildirishmoqda, lekin qanaqadir shu infrastruktura yo'qligi tufayli hozir bularda qiyinchilik duch kelmoqda. Ya'ni to'lov masalasi yoki shu o'ziga kerak bo'lgan freelancerni topish masalasi bo'yicha xudo xolasa mana bizani tizimimiz barcha bu muammolarga yechim deb o'ylaymiz. Uje bu aniq yechim deb hisoblaymiz, chunki bu aniqligimiz hammasi shu praktikadan kelib, shu real vaqtda ishlatib ko'rib, test qilgandan kelib chiqib ayta olamiz. Tushundim. Jamshid aka. Abi. Mana savollar. Mana hozir saytimizni ko'pchilik ko'rdi. Lekin o'ziga yarasha kamchiliklari bor, muammolari bor. Sababi biz bu saytni juda tez qildik, sababi tez qilib, uje yoshlarimizga taqdim qilib ishlasin. 6 oy, 1 yil cho'zib yurmaylik. Gap-so'z bo'lib qolib ketmasin. Aytdingmi? Значит, bajarishimiz kerak, qilishimiz kerak. Shuning uchun qanaqa kamchiliklarimiz bor, qachon bartaraf etiladi? Yana bu saytni va yangi yillar kutyapti. Shu savollarga javob bersangiz juda zo'r bo'lardi. Sababi yoshlar bilan qiziq qoldi. Aha, to'g'ri savol bo'ldi Abdulaziz aka. Bu narsani juda ko'p muhokama qildik. Ya'ni kamchiliklar bu bizda именно bunaqa tizim uchun Uzcard tizimi uchun platyojka tizimi ozgina imkoniyat hali unaqa funksional qilinmaganlik, ya'ni pul avtomat tarzda freelancer hisob raqamiga o'tib ketish bu hozir katta kamchiligimizdan bittasi bo'lib turibdi. Lekin bu hal bo'ladigan masala, shu kecha forumdan keyin shu forumning maqsadi shu bo'ldi. Bu narsa uje hal bo'yapti, xudo xolasa yaqin kunlarda uje bu masala hal bo'ladi. Maksimal o'zimizga planka qo'ydik 15 kun ichida. Bu 100% natijada ishlaydigan funksional. Ikkinchi kamchiligimiz shu obunachilarimiz hozir bizni tomosha qilayotganlar aytib o'tdi, bu kontentni milliy tilda emasligi. Haqiqatan bu juda katta kamchilik, chunki bizani asosan auditoriyamiz hozir ko'rsatayotgan auditoriyamiz ham ko'pchilik shu yozuviy barer muammoligi, lekin bu ham shu rishamiy vopros yaqin 3-4 kunlarda bu narsa hal bo'ladi. Bu narsa o'zimiz ham katta qiziqish bor tezroq bitsa, chunki bizat tizimimiz qancha qulay bo'lsa, shuncha foydalanuvchilar soni oshishiga olib keladi. Bu ham o'zimni как коммерческий tarafdan tadbirkor sifatida aytaman bu narsani. Hozir Jamshid aka mana kommentariyalarni ko'ryapman-da, bizni forumimizni ishtirokchilari bu mana 2 kundan beri ishtirok etib kelayotgan juda bir faol ishtirokchilar. Buning ichida ham faktor muxlislari ham Jamshid aka, uzr so'rayman. Qarang, hozirgi mana zo'r savollar ketyapti-da. Bu forum 3 kun davom etyapti. Bu forumda mana hozir kuzatuvchilar juda faol ishtirokchilar, bu infaktorda muxlislari butun respublikada yoshlarimiz, xalqimiz qatnashyapti. Shuning uchun hozir saytingizning prezentatsiyasidan keyin uje ko'pchilik pul topgisi kelyapti, harakat qilyapti-da. Shuning uchun uje kirib registratsiya ham qilyapti, freelance bo'laman deb. Hozir freelance bo'laman deb registratsiya qilyapti, lekin pochtasiga kod kelmayapti. Nimaga? Nima sababdan? Nima bo'lishi mumkin? Yo hali u savol so'roq bo'lib qolib turibdimi? Ha, da, bu masala ham texnitsiya ham boshqa servislar tarafdan cheklov qo'yilgan, ya'ni ularning pochtasiga kod bormayotganligi. Iltimos qilaman hammani pochtaga kirganda spam bo'limini tekshirib ko'rish, chunki bizani tizim yaqinda ishga tushdi, bu harlans.uz degan domen yaqinda joriy etildi. Uje tizimga shubhali shu Gmail bo'ladimi yoki mail pochtaviy servisga menimcha shubhali xabar kelyapti, shu biz reklamni rasilka qilamiz, reklama tarqatamiz, spam tarqatamiz. Shuning uchun spam bo'limi o'tib qoladi. Agar spam bo'limiga o'tadigan bo'lsanglar, uje shu linkni ko'ra olasizlar. Bu muammo. Sonaga ham ustoz ham qo'shildilar mana. Xush kelibsiz sonaga. Assalomu alaykum. Yana bir bor. YouTube dan ko'rayotdim. Endi internetchilik hech kira olmayapti.
gaplar vardı. Yaxshi suhbat ketyapti, suhbatingizni xalaqit qilmaymiz. Men ham o'zim bahonada hozir ish beruvchi sifatida ham ro'yxatdan o'tib oldim, lekin menga pochta keldi Abdulaziz aka. Keldimi? Menga keldi. Endi balki freelancer sifatida borganlik kelmagandir, lekin freelancerlik ish beruvchi sifatida ro'yxatdan o'tdim, menga keldi, aktivatsiya ham qoldi. Davom ettiraz, Jamshid. Ha, bu nuans hozir bolaga yetdim, yozib yubordim, bular rushnoy sifatida sizlarni ro'yxatdan sekin o'tkazib boshlaydi. Ya'ni podvijeniya bu bizning adminkamizda bu imkoniyat bor. Sizlarni juda avtomatik tarzda ro'yxatdan o'tkazib qo'yaveradi. Muammo yo'q. Xo'p, Abdulaziz aka boy aytdilar, imini yana bizni nimalar kutmoqda? Ochiq boy aytib o'tdim, bizga planlashtirgan, loyihalashtirgan loyihani bu bor yo'g'i 30% 30% bu hozirgi bizani o'zimizni bozordagi yana boshqa platformalarga nisbatan hech qanaqa konkurent past uravenda emas, ularni bitta uravenda turibdi. Hozir yana bizni juda ko'p planlarimiz bor, iminni hozir yana muammolar savollar bo'yapti, ya'ni freelancer darajasi qanaqa, unga qanchalik ishonchi bo'ladi. Ya'ni tadbirkor faqat unda finans tarafdan yutqizish emas, ham vaqt tarafdan yutqizish bo'ladi, shuning uchun u vaqt tarafdan tez ishlaydigan freelancerlarni ham topishga harakat qiladi. Shu bois biz albatta yana boshqa shu bizning sohaga doir, IT sohasiga doir tashkilotlar hamkorlikka yo'l qo'yish rejalashtirganmiz. Bu IT park, kecha IT park rahbar direktor Farhod aka bilan ham ozgina bu haqida suhbat ketdi. Unga to'g'ri munosabat bildirdilar, bizga yana bu motivatsiya bo'ldi. Ya'ni rejalarimiz qotdi. Yana bitta zo'r savol bo'lyapti. Infoshop bilan freelancerlikda nima farqi bor, deyshyapti ishtirokchilar. Aha. Biz ochig'i bu narsa 2 yil davomida bu loyiha har xil taraflama shakllantirib kelgan, qanaqa bo'lsa optimal bo'ladi, qanaqa bo'lsa foydali bo'ladi. Ochig'i Infoshop yaqinda o'zini bozorga taqdim etibdi, buni ham kuzatdik. Yaxshi platformasi yaxshi, kuzatib chiqdik. Endi bitta nuans bor, bizda nima plusimiz bor? Freelancerlar zakaz olish imkoniyati baland, ish beruvchilar o'ziga kerak bo'lgan freelancerni topish imkoniyati baland, tezroq topa oladi. Nimaga deganda, bizda shunaqa funksiya bor, ya'ni bu o'zingizni portfolioingizga qo'ya olish. Har bir ish beruvchi portfoliosiz kimdir bilan hamkorlikda yoki udalyonni yoki keyinchalik ishlashga tez start qo'ya olmaydi. Chunki sizni birinchi o'zingizni ko'rsatadigan narsa bu o'zingiz sizni qilgan ishlaringiz. Bizda именно shunaqa imkoniyat bor, o'zingizni platformangizni o'zingizni portfoliosiz qo'yib borasiz. Portfolio qo'yish cheklanmagan. Xohlagancha qo'yasiz, qancha ko'p qo'ysangiz bu shuncha yaxshi. Yana bitta masala, keyinchalik yana video kurslar chiqaramiz, именно qanaqa qilib o'zingiz portfolioingizni freelance birjaga qo'yish kerak, bu qanaqa qo'ysa effektivligingiz baland bo'ladi. Hozircha katta yutuqlarimiz shu. Endi keyinchalik aytaman, bu 30% loyihamiz, keyinchalik uch loyihalarimiz bo'ladi, uje mening fikrimcha bu maqtanish emas, uje qaysir jihatdan Infoshop freelance birja bizga konkurent sifatida bo'la olmaydi, chunki bizga yanada qo'shimcha darabotkalarimiz bor. Bu esa cheten analogida yo'q, cheten bunaqa narsa ko'rsatmadik. Chetelda bo'lish mumkin, bu ikkita addinli platforma, lekin biz shuni bitta yedini platforma qilib uje hammaga foydalanish effektivligini oshirib bermoqchimiz. Men bir narsa aytaymi, qo'shimcha qo'shaymi? Men masalan ish beruvchi sifatida Infoshopda ham, Hirelancerda ham ko'p taklif bo'lish tarafdoriman, raqobat bo'lish tarafdoriman. Chunki har bitta loyihani qo'yotgan yoshlar men eng zo'ri bo'lsam kerak deb o'ylaydi, jumladan Jamshid ham shunaqa deb o'ylasa kerak, lekin raqobat bor joyda ozgina haligi ham freelancerlar, ham o'sha ish beruvchilar kelib, mana payme bilan klikka o'xshaydi. Klik mana yaqin do'stlarimizniki, mana Jamila aka degan do'stimiz bilan nimalar ishlashadi, raqob nimada. Lekin Payme'da ishlashim qulay. O'sha user interface deydi, boshqa deydi. O'shaning uchun mani nazarimda qancha bunaqa nimalar, platformalar ko'p bo'lsa, shuncha bozorimiz uchun yaxshi. Men endi ish beruvchi sifatida hozirda nimalarga kirdimda bitta ikkita fikrlarni aytaman.
Men hatto Facebook'ga menga drujjaga tashlaydiganlar haligacha 1000 dan oshiq. Rasmi bo'lmasa, uji drujjaga qabul qilmayman. Hatto men shu yerda ham hozir bir ikkitasini qarayapman-da freelancerlarni. Ish qo'ygan, mana Kamolxon bir nima deb tepada aylanyapti. Kamolxon Sobir. Bu kim ekan? Rasmini qarayapman. Ha, o'zimizning shogirdmi, boshqasimi? Masalan, familiyasi menga dar mana shogirdligini bildirmaydi. Shu rasmi bo'lsa, bu o'zimning shogirdim ekan, malades. Ukam, endi mamnun qil deyman. Nima demoqchiman? Yoshlarimiz ko'p. Menga lichkaga ham kecha bugun yaxshi dizayner bolalar Husan aka xizmat bo'lsa, eting, boshqa qilingdi. To'y men savol berishimga ehtiyoj kam qolish kerak. Siz ishingiz zo'r dizayner bo'lsangiz, hozir mana biz Varonka o'z loyihasida o'yladim. Men faktorga o'xshab 10 ta, 20 ta, 30 ta shogird ishlaymanmi yoki mana shunaqa onlaynda bolalar bo'ladigan bo'lsa, qani qilgan portfolioing nima? Kimsan? Nima ish qoyillatgansan? Men xayolingizdagi narsani bilmayman deyish beruvchi sifatida. Siz zo'rdirsiz, lekin zo'rligingizni men bilmayman yoki Zafar aka yoki Murodxon aka boshqalar bilmaydi. Va bilmaganligi uchun qo'lida podruka uchishgan bolalarga bir marta, ikki marta, uch marta shogird sifatida ish bergan bolalarga bo'pti, buni qil, buni qil, buni qil deyish mumkin. O'shaning uchun mana tavsiyam mana men tangani bu tomonida ish beruvchi sifatida hatto Hasan akamga, Husan akamga shogird bo'laman. Prosta haligi mani dizaynimdan foydalaning, mamnunimdan foydalaning, sizdan pulingiz ham kerak emas deyishadi. Yo'q, qilgan ishingni ko'rsat, keyin so'rayman. Sen Toshkentdanmisan, yo viloyatdanmisan, o'shani ham yoz. Toshkentda bo'lsang, balki men vaqtimga qarab ertaga impulsga kelib turgan, men senga yana tushuntiraman deydigan narsa deb deyishga ham ehtiyojim bo'ladi. Shuning uchun hatto men bilmayman, u detalga kirmadim. Freelancer qatdan o'tirib qilayotgani ham masalan men uchun nagadir muhim ekan. Ya'ni bu Samarqanddan o'tirib menga taklif qilyapti. Hozir mana Varonka o'zimni loyihasini ikkita shogirdimiz, ikkalasi ham anjonli yigitlar. Hozir Telegram kanalimni olib boryapti. Husan aka keling, mana shu narsalarni siz o'zingiz olib boryotgan ekansiz. Sizda bilim zo'riq, texnik xatolarni ko'raman. Xo'p desangiz, menga hech narsangiz kerak emas, shogird bo'lib men shu yerdan olib boraman. Nima qilish yo'nalishi bersangiz bo'ldi. Joning sog' bo'lsin ukam dedim. Masalan, hozir Andijondan o'tirib qilyapti. Nima demoqchiman? Menga ish beruvchi sifatida muhim ekan. Bu yigit Toshkentdami, Andijondami, Samarqanddami, boshqa joydami? Ha, bu Andijonda. Ha, bo'ldi. Men uje undan kutmayman Toshkentga kelishini. Bo'ldi, ukam, qo'r Telegram orqali gaplashaveramiz, ishingni hal qilavergin deymiz. Yoki Toshkentda bo'lsa, ertaga shunda bir rog impulsga kelib ketgan, yuzma-yuz gapirish ba'zida komfortnida, hali onlaynga o'rganmaganligi. Bu ham o'ziga yarasha bir fikr ekan. Inobatga olib qo'yasizlar. Endi bu balkim Toshkent sharoitida shunaqadir. Keyin mana hozir yana savollarni ko'ryapman. O'zbekistonga ishlaydimi? SNGga ishlaydimi? Butun dunyoga. Nazarimda o'zbek tilini ham, rus tilini ham, ingliz tilini ham qo'yib qo'yganinglar muhim. Chunki O'zbekistondagi pul beruvchilar endi summagacha pul bera oladi. Rossiyadagilar kattaroq chekka o'rgangan, Amerikadagi nimalar undan ham kattaroq chekka o'rgangan. Nazarimda to'g'ri, mana bu yerdagi shogirdlarimiz rus tilini, o'zbek tilini, ingliz tilini bilmasa, balki uchta tilni tanlaverish kerak. Senga qanaqa kommunikatsiya til qulay? Masalan, freelancerlar. Yo, men faqat o'zbek tilida gaplasha olaman, o'zbek tilini tik qilish kerak nazarimda. Yo, men o'zbek tilidan ham, rus tilida ham, ingliz tilida ham gaplasha olaman, uchalasini ham gaplash kerak. Shunda qanaqadir o'sha filtr ila ingliz tilida ish beruvchilarga ham mundoq o'zining filtrini qilsa, ingliz tilida gaplashadigan freelancerlarni menga bera qoldi ish mumkin. Ishingiz zo'r yoqsa, u siz masalan inglizcha gaplasha olmasangiz, vaqtini bekor ketkizgisi kelmaydi ish beruvchi. Balkim bu ham chista bitta ikkita mana xayolimni, ya'ni tangani bu tomondan ko'rayotgan fikrlarim, lekin Abdulaziz aka, Jamshidbek ikki haftadan ichida qilingan ish uchun yomon emas. Ish bor joyda bitta ham kamchiligi bo'ladi. Mana bu o'zbek auditoriyasi nimaga burushchida deydi. Buni sekin-sekin o'zingizlarga to-do spiskaga qo'yib, ketma-ketlikda darabotga qo'yursangiz, xudo xolisi zo'r bo'ladi. Lekin agar shu narsa zo'r bo'lsa, ya'ni chunki bizga masalan, hatto bizani yoshdagilar 42 kirgan bo'lsam, hozir mana Factor 2-chi studiyasini quryapmiz, masalan, Yakkasaroy tumanida. Ertaga men hozir bir ikkita mana shu Varonkaga o'xshagan zo'r loyihalar qilsam, yonida shu loyihalar gullab ketsa yaxshi bo'ladigan bo'lsa, yonida yana bitta coworking qurishim kerak ekan. Shu Padrukoy freelancerlarga mayli haligi coworking formatda $50 $100 opsiyasiga qarab arendada o'tirishadi. Men kerak bo'lsa dizayn ishim bo'lsa kimgadir dizayn ishi beraman, video ishim bo'lsa kimgadir video ishim beraman. Men bot qilish kerak bo'lsa o'sha yerda o'tirgan botchi bolalarga botni beraman yoki boshqacha. Menga tadbirkorlik ishonadi. Men zo'r loyihada etsam, shunaqa kimni tavsiya qilasiz deydi. Yaxshi dizayn qiladigan, yaxshi logo qiladigan, yaxshi bot qiladigan, yaxshi boshqa qiladigan. Men xuddi ana mani logomni men bola qilib beraman deyman. Botda kimdir logoni
$50 olishgan kursan. Lekin menga logo qilib beradigan bolaning xizmati $300. Men shu bolani qilinsam, shu odamlar Husan akam aytdilar, shu bolaga $300 beringiz, lekin professionalni qilaman dedi. O'shaning uchun nazarimda bunga haqiqatdan ham bir offline co-working qilish uchun ham kamida $100,000-$200,000 pul kerakda, mana Abdulazizga ko'rsatdik-ku joylarni, remontiga, sharoitiga, infra. Bu onlayn. U unaqa pul ham tikish kerak emas aslida. Va bu hozir qilayotgan narsanglar zo'r, menga endi yoqdi. Chunki men o'zim kechagi forumlarda paytida o'sha Amerikani freelance nimasiga boshqalar aytganda zo'r ekan dedim. Demak, bu narsa haqiqatdan ham O'zbekiston uchun qulay narsa. Bu eskicha fikrlashda $100,000 remontlarga ehtiyoj yo'q. Faqat o'sha portfolioni ko'rishim kerak ekan. Menga assalomu alaykum xizmat bo'lsa eting. Men bilmayman qo'lingdan nimaga. Sen zo'r botchimisan, sen zo'r dizaynermisan, sen zo'r youtubermisan, sen zo'r telegramchimisan. Sen zo'r instagramchimisan, sen zo'r tiktokchimisan. Hatto faqat dizaynerlargami, faqat programmistlargami deyishyapti. Hammaga ish bor. Kimdir mendan zo'r tiktok yuritsa, nimani qoyillatgansan desam, men Husan aka 100 mingta tiktokda nima qilganman? Xohlasangiz pulga, xohlasangiz shunday xizmat qilaman deydigan shogirdlar bor-da, men bilmayman lekin o'g'onlar. Portfolio nima desa, men mana shu saytni TikTokini olib boraman, men mana shu proyektni TikTokini olib boraman, men mana shu narsani Instagramini olib boraman desa, bizaga o'xshagan proyekt yuradigan odamlar shoshma, o'zim nima qilaman hozir oylikka 2 million, 3 million, 4 million bolaga pul berishim kerak, ularga kompyuter olib berishim kerak, sharoit qilib berishim kerak. Men cherizdan bittadan post qo'yib tursa bo'ldi. U qolgani freelance bozor belgilaydi. 100 so'mdanmi, 1000 so'mdanmi, 10000 so'mdanmi deydigandek bahosi kelib chiqsa, bu narsa menimcha ikki tomonga manfaatli bo'lishiga xato xolis ko'zim yetyapti va bizga ham faktor loyihasi sizlarni saytingizlarni ham mana hozir infoshopmi, boshqalari bo'lsa ham qo'llab-quvvatlaymiz. Bunaqa narsalar ko'p bo'lgani ma'qul. Rahmat. Endi bir so'z kelib qoldi, mana fikrimni qo'shib yubordim, Abdulazizga rozi bo'ldim. Rahmat Husan aka, to'g'ri aytdingiz bu raqobat masalasi bo'yicha. Ochig'i kecha prямой efirlarda shu infoshop reklamasi ketdi. Ochig'i bu yanada o'zimizdan tizimimiz ustida ko'proq ishlash, ko'proq funksiyalarni qurishga jamoa bilan yengillik qo'yishga olib keldi. Shuning uchun boyiga aytayotgan narsalar ham shu imminda shu raqobat orqasida bo'layotgan narsalar ochig'i. Zo'r. Marhamat. Yana nimadir savollar bormi yo muxlislarning savollarimi? Men endi gapingizdan bo'lib qo'ydim endi kelganda. Ozgina vaziyatdan foydalanib o'rtaga kirishib qo'ydim. Abdulaziz aka. Yo'q, savollar men ham endi o'qidim ustoz. Agar sizda savollar bo'lsa, bemalol. Yo'q, savollar endi mana bir soat bo'pti. Agar muxlislarda tepada savollar bo'lgan bo'lsa, bitta shunday qo'shib yuboringlar. Qanaqadir bir men bu muhim. Endi men lekin hozir bilmayman, infoshopni nimasiga kirmadim. Nazarimda infoshop bordir, balkim boshqa nimalar bordir. Bu zo'r. Ko'p bo'lgani yaxshi. Agar infoshopda mana ikkita tomon monetizatsiya qatta degan savol o'zi masalan menga biznes nuqtai nazaridan faraz qiling, sizga hozir Abdulazizingiz yordam bermasa, men aytaylik shu saytingizlarni qurilishiga boshqa qilsam, ya'ni pul tikkan bo'lsam, vaqtimmi, bilimimmi boshqani tikkan bo'lsam, monetizatsiyasi qatta bo'nadirdim-da. To есть nazarimda freelancerlik saytlarini monetizatsiyasi, men hali bu joyga kelmadim. Aytaylik ish beruvchi bilan ish oluvchini o'rtasidagi summadan nimadir komissiyaga o'tirsa kerak. Yana bilmadim, balkim qanaqa yo zakaz qo'yganidan, yo pul to'lovchidan, yo pul ishlovchidan qanaqadir komissiya olsa kerak. Agar hozir infoshopda shu narsani olib turgan bo'lsa, siz olmayotgan bo'lsangiz, nazarimda sizni konkurentni prebursingiz shu bo'ladi. Ya'ni preravnyy usloviyah ish qo'yuvchi, ish oluvchini orasida ular 10% komissiyagami, 20% komissiyaga o'tirgan paytda og'aynlar biz yarim yil, bir yil komissiyasi ham shundoq nimaga ishlashga rozimiz. Odamlar o'rgansa, keyin bir yildan keyinmi ish yaxshi bo'ladigan bo'lsa, o'sha payt o'sha yil qatori 10%mi, qanchadir endi summa 20%mi, men bilmayman, shu nimada tirichiligimiz, mana shu monetizatsiyamiz shu sohadan bo'ladi yoki pro versiyasidan tirichiligimiz bo'ladi. Endi monetizatsiyani yo'llari ko'p-ku. Eng glavni auditoriya qaysi nimaga tez o'rgansa, o'sha marra o'shaniki bo'ladi. Infoshopga o'rgansa, infoshop bo'ladi, Hirelancerga o'rgansa, Hirelancer bo'ladi. Men endi shu yerda yana fikr aytaman, yoshlar ko'p o'tiribdi. Kecha esingizda bo'lsa, o'sha yerda o'tirganimiz aytdim. Hirelancer zo'ri, lekin namingi bo'yicha ozgina o'ylash kerak edim. Hirelancer masalan, bilmayman, Samarqandda Urgutda o'tirgan bola ingliz tilini bilmasa, Hirelancer nimaligini tushunmasligi mumkin. Hirelancer juda naming сложный. Buni o'ylashingiz kerak. Esingizda bo'lsa, Hasan aka nom qo'yish bo'yicha, logo qo'yishcha, branding bo'yicha bir tema qiluvdilar. Mana infaktorda ham hatto qiyindi. Kunuzda qancha nimamiz chiqsa ham infaktorni kesini C bilan yozishadi. Mana Hirelancer da Hirelancer sal сложный. Mana shu narsani
bu yomon emas, klient o'rgansa yaxshi-yu. Keyin saytga kirish uchun bitta aytganingizni kirish kerak-da. Here Lancer, Lancer $3 bilan yoziladimi? Bunaqa bilan yoziladimi deydi. Oson bo'lish kerak, naming bo'yicha ham bir o'ylab ko'rishinglarni men tavsiya qilgan bo'lardim. Yoki hl.uz bo'lish kerak, osonroq. Here Lancer bo'lganda ham masalan bir paytda Golden Page, Golden Pages uz bo'lardi. Keyin oldida gp.uz qildi. To есть naming bo'yicha ham qancha osonlashtirsangiz, to'g'ri miyasiga, auditoriyaning miyasiga, ish beruvchiga ham, nimaga ham oson kirish kerak. Hamma ham erinmasdan odamchi shu 3 sekund, 10 sekundda esida qolib, tez kira olsa kirdi. Tez kira olmasa, shuncha mehnat qilsangiz-u, odamni esiga qolishi qiyin bo'lsa, menimcha bu ham bir sizlarni konkurentni minusingiz bo'ladi. Masalan, InfoShop, InfoShop prinsipi esda qolishi, yozilishi nisbatan oson, lekin bu ham ozgina 8 ta osonlashtirish kerak. Bu mana sizlar bahona hamma yoshlarimizga, ukalarimizga tavsiya, namingni imkon darajasida oson qilishingiz kerak. Eshitilishi, yozilishi bir xil bo'lishi kerak. Men hatto Varonka o'zi misolini keltirganimda aytdim-ku, tunnel uz qilaymi, Varonka uz qil. Varonka. Varonka uz qildim, bittasi yozib Husan aka, Varonka o'zi ham mixlab qo'ydingizmi dedi. Chunki men Varonka uz rus tilida Voronka uz yozadi. Masalan, lekin o'zbeklar Varonka uz. Oldimda Varonka uzi ham, Voronka uzi ham mixlab qo'ydim. Saytini, sotsiyetlarni boshqaradim. Ya'ni sizni potensial klientingiz adashib yozsa ham, sizning saytingizga kirish kerak-da. Here Lancer deb yozsa ham, boshqacha narsa xato yozsa ham, shunga yaqinroq, orfografiya boshqa. Saytingizga kirish kerak-da. Demak, naming bo'yicha bu meni shaxsan tavsiyam sizlarga ham va ko'rib turgan muxlislarimizga ham ozgina osonlashtirish o'ylash kerak. Chunki hamma ham sizlarga o'xshagan vishiligi Hire Lancer, Hire bu ish oluvchi, Lancer freelancerdan olingan ikkita so'zi birlashmasi. Vrodi udachniy so'z, lekin aytaman qishloqdan o'tirgan bola ham oson esda qolish kerak. Bitta qancha ko'p sifra bo'lsa shuncha yaxshi. Qancha ko'p so'z bo'lsa, ya'ni 4 ta, 5 ta, 6 masalan, dekis us, daily us. Daily us masalan eshitilishi ham, yozilishi ham bir xil. Infactor us, infactorda kmi, cmi. Mana oddiy primerlarni aytaman. Yani, joy kelganda aytdim, Abdulaziz aka rozi bo'lasizlar. Marhamat. Maslahatlar, zo'r fikrlar bo'ldi, ustoz. Endi saytimizni jamlash ko'pchilik prezentatsiyasi tugadimi? Da, asosiy punktlarni ko'rsatib o'tdim. Hozir saytimizda endi keyinchalik yana shu Telegram guruhimizda bor. Shunga kirsanglar, o'sha yerda muhokama qo'yaramiz. Barcha savollar bo'lsa, javob berishga tayyormiz albatta. Rahmat Husan aka, imina shu branding masalasi bo'yicha maslahat berganingiz uchun albatta bu narsani ko'rib chiqamiz. Bu 100% bu narsaga qo'shilamiz. Mana bittacha, mana hozir doktor O'zbekiston degan muxlisimiz yozayotgan ekan, ish bor, ish ko'p, ish top, ish kerak, zakaz ber, zakaz chek, zakaznik namunalarda deyaptilar. Bitta narsani bilaylik, ish bor, ish ko'p yaxshi, lekin freelance o'zi FL uz bo'lsa uzor, masalan freelancer uz yoki freelancer xuddi ana nima Jahongir Po'latovki Cambridge.uz bo'ldi, nomi o'zi bu ingliz tili haqida bo'lsa kerak dedi-yu. Kerak bo'lsa международный neyminglarni bittasi bo'sh bo'lsa olib urish kerak, Abdulaziz aka, masalan Jamshidbek. Chunki Amerikaga izabritib qilish kerak emas. Masalan Rossiyadagi eng zo'r freelance.com bo'lsa, freelance.uz yoki fl.com, fl.ru, fl nima bo'lsa olish kerak. Shunda O'zbekistonda arzon ekan desa Amerikada kelyapti. Ish bor, ish top, ularga tuman. To есть международный va bu yog'i osonlashgan neymingdan zo'ri yo'q aslida. O'shaning uchun faqat o'zbek auditoriyaga qilish kerak emas, chunki o'zbek ish beruvchilar sizlarga ko'p pul bermaydi, buni ham bilinglar. Bizanikida shu iloji bo'lsa tekinga qilib bersangizda, bunisiga ham tayyor bo'linglar, lekin boshida tekinga ham ishlarni qilib, ozgina narabotga qilishga rozi bo'lib, qo'lingizni o'rgatishga rozi bo'lib kiraveringlar, ukalar, masalan shu sohada qotganlar bo'lsa, chunki o'sha portfolioda farq qilmaydi, uyda shundoq ham o'tiribman. Gap yo'q, men portfolio qilish uchun, qo'limni o'rgatish uchun qattiqda bitta, yarimta, ikkita haligi xuddi infaktor ham 2 yil pul ishlamasa ham infaktor nomiga ishladi-ku. Xuddi shunaqa, masalan bunga ham rozi bo'lishingiz kerak, lekin ishingiz zo'r bo'lgandan keyin ba'zida ingliz tilini bilmasanglar ham, men o'zim bilmayman, lekin ingliz tilida muomala qiladigan odam topaman agar zakazim bo'lsa deydigan. Puli ko'p auditoriya bu yo'q, SNG auditoriyasi, ruschani albatta bilinglar. Yo'q, amerikanskiy auditoriya. Masalan,
Hozir sizlarga bitta arzimaga ish qilsanglar, 10 dollar men bersam, necha pul bo'ladi 10 dollar? 1 million so'mmi? Shunaqami? 100 ming so'mmi? Mayli, ish qilib 10 dollar problem. Amerikanlar o'tirsa 10 dollar problem emas, oddiy mayda-chuyda zakazga. 50 dollar, 100 dollar ham shunday beraveradi. Chunki ular o'tdi bahosi bilan baholaydi. O'shaning uchun albatta baribir ham o'zbek segmentiga, ham SNG segmentiga, ham bittada Amerikami farqi yo'q. Dunyodan kiradigan nimada til tanlash imkoniyati ruscha, o'zbekcha, inglizcha variant bo'lishi kerak. I hali aytgan narsam inobatga olish kerak. Freelancerlar ham sirozi sig'da men faqat o'zbek tilida gaplasha olaman, men o'zbekcha ruschada gaplasha olaman, yo men o'zbekcha inglizchada gaplasha olaman, yo men uchalasida gaplasha olaman deydigan qanaqadir bitta opsiyani qilib qo'ysanglar, ish beruvchi tanlaganda menga faqat inglizchani biladiganlarni opsiyasini ber, men hozir ishi zo'r bo'lsa-yu inglizcha gaplasha olmasa vaqtimni ketkizmoqchi emasman deydigan psixologiyasi bo'lishi mumkin. A u puli ko'p segmentda u vaqtini qizg'anadi. Bittada, ikkitada ishingiz yoqsa-yu keyin perevodchi unga kerak emas, sizga kerakda zakaz berishi. Shu nuqtai nazardan bolalar buni tanlash kerak. A platforma nuqtai nazardan shu qulayliklarni menimcha inobatga olsanglar, xudo xolisa yaxshi bo'ladi. Mana 10 dollar 100 ming bo'ladi. Ko'rdinglarmi? Soddaligim qursin, shuni ham bilmayman-da. Abdulaziz aka, yaxshi suhbat bo'ldi. Men shaxsan o'zim omad tilayman. Bu qilinayotgan ishlar yaxshi. Mana 3 kundan beri sizlar yoshlar ittifoqiga rahmat. Abdulaziz aka, mana Jamshidbek sizlarga rahmat. Yaxshi narsaga sababchi bo'lsizlar. Endi hali boshida aytdingiz, mana efirim chiqib qoldi. Siyazim nima bo'ldi? Mana prezidentimiz ham bugun yana shu mavzuga e'tibor berganlari ajab emas. Hali loshka kabega bo'lib ol qulim deb o'sha internetlarimiz yaxshilashsa, yemayman, freelancerdan kimdir farqi yo'q. 100 dollar pul topadimi, 10 dollar pul topadimi? Hozircha shu bolalarimiz o'zi-o'zi bilan ovora bo'lsin, shu nalogi shularga tegmay tur desalar ham oyoqqa turib olishiga, ish topib olishiga sababchi bo'lsa, lekin kelajakda baribir nalog to'lashga ham rozi bo'lishimiz kerak. Farqi yo'q. Masalan, mana shu qilgan ishingizni 12% nalog to'laysan, shunisiga rozi bo'lsa, siz mana bu uyda o'tirib pul topmagandan ko'ra bu yerda freelancerga kirib oyda bilmayman, 3 kun, 4 kun, 1 hafta o'tirib 100 dollar pul topganingizda davlatimizga 12% nalog to'lash kerak. Unisiga ham rozi bo'lib, nalog to'lashdan qo'rqishimiz kerak emas. Men uchun 1000 dollar topib, yabi 120 dollar ham berishga roziman. Men 5000 dollar topib, 1600 dollar to'lashga ham roziman deydigan psixologiyani qilishimiz kerak. Shunda menimcha problem bo'lmaydi, chunki ko'pchilik nagadir bizani kelish shu soliq to'lamasan deydi. Soliq to'lashdan qo'rqish kerak emas. Endi teng bo'ladi, agar hozir mana xodim moyilligiga o'xshagan 12%lik soliq bo'ladigan bo'lsa, bar buningga psixologik tayyor bo'lishimiz kerak. Endi uni ya hozircha shu freelancerlarning puliga tegmaylar desalar, undan zo'ri yo'q va xuddi IT sohasiga o'xshagan. Bu endi mani qisqacha fikrim, o'shaning uchun sizlarga rahmat deymiz Abdulaziz aka, yaxshi narsani tashabbus qilsangiz, sababi buni hatto Jamshidbeklarni o'zi yoki daje infaktor olib chiqqanda ham bu mavzuga unaqa bir astoydil qaralmaydi, lekin yoshlar ittifoqi sifatida o'zim uchun so'ramayapman. Mana yoshlarni ish bilan ta'minlash masalasini ko'taruvdingiz. 3 kunlik forumda mana mana shu mavzular ko'tarildi. Hammasini menimcha baribir protokoldagilarga qo'shasizlar, tavsiyalarga, takliflarga berasizlar. Shu 10 ta, 15 ta, 20 ta taklifdan 3tasi hal bo'lsa ham, eng hal bo'lishining ichida o'sha internetimiz arzonlashsa, tezlashsa, mana hali Hasan aka aytdilar, Telekomdan uzr chiqishdi, kamchiliklar yo'qmi, internetingizda muammolar yo'qmi, mana bu yaxshi gap, lekin kechirasiz-ku, ana tu Samarqandda Urgutda o'tirgan bolaga chiqmaydi. Uztelekom rahbarlari Hasan aka, palonchi, Ahmadjon, interneting yaxshimi? Forumda muammo yo'q. Bu rahbarga bog'liq bo'lish kerak emas. Ya'ni Uztelekomni yoki qaysidir tashkilotni rahbariga bog'liq bo'lish kerak emas. Siz bizani internetimiz uzilmasligi. Bu tizimdagi ishlash kerak. Xohlagan bola shunda pulini to'lash kerak. 40 call centerga kelganda siz 48-sisiz deb kutib o'tirish kerak emas. Buning uchun eng baribir tagida raqobat bo'lishi kerak. Ya'ni Abdulazizga taklif bo'lganda o'zi eng tagida internet sohasi raqobat kuchaysa, buning uchun hali 48-inchi demaydi. Mana hozir infoshopdan sizni farqingiz nima desa, menda 48-inchi demaysiz deydi. Haligi nima bordi? Virginni nimasi? Hozir men palonchiman, nima edi oti, Virgin основатели, Virgin Air, boshqa aytadi, hozir agar 30 sekundda yo 10 sekundda agar telefonni ko'tarmasam avialiniyasida ko'tarmasam biletingiz bepul bo'ladi dedi. Sanashni boshlaymiz dedi. 10 9 8 7 6 ko'tarmasin deb turadi dedi audiora.
ko'tarmasini mana biladi. Endi to'rga kelganda assalomu alaykum Virgin Avia kompaniyasi nima xizmat turadi? Raqobat bo'lsa uzoqqa borish kerak emas. Men Uztelekomdan farqim siz 48-inchi bo'lmaysiz, call centerga qilsangiz uzoq bilan 30 sekund poylaysiz. Mana bu ham bitta raqobatda oddiy detallari. O'shaning uchun nazarimda 2 kun 3 kunda juda ko'plab mavzular ko'tarildi. Endi hamma mavzuni birdaniga ko'tarishimiz qiyindir, lekin shu fikrlardan ajabmas bittasi har doim aytamiz, Abdulazizki, shu bugungi tadbirdan bitta g'oya olsam, bitta ish amalga oshsa, biz mana yoshlar ittifoqi vakillari, infaktor vakillari shu o'zimiz oldimizga qo'ygan maqsadga yetgan deb hisoblaymiz. Mana shu ukalarimiz, do'stlarimiz, yurtdoshlarimiz Rossiyaga borib, mardikorlik qilib 200-300 dollarga ishlab emas, uyda o'tirib, sveti, interneti arzon bo'lib, mana shu hunarlarni o'rganib, kimdir Photoshopdan, kimdir dizayndan, kimdir YouTube'dan, Telegramdan, Instagramdan, TikTokdan har qanday narsadan pul topish mumkin, veb-sayt qilishdan. Endi nimadan topishi, endi bozor belgilaydi. Bundoq qarasizlar, freelancerga qarasangiz, logo qiladigan 500 ta, Telegram bot qiladigan 10 ta. Lekin Telegram botga pul to'lamoqchi kimdir yoki TikTokga izni yuritib beraman hozir, kelajak TikTokda desa masalan. TikTok yuritib beraman degan 10 ta, TikTokga zo'ri bormi deydigan qaraydiganlar 50 ta. Talab va taklifni shu platformadan ko'rish eng zo'r menimcha yechim bo'ladi. Xudo xolasa shu sizlarni mana shu yangi ochiladigan saytingizda va shu sohaga kirayotgan barcha do'stlarimiz, ukalarimiz faqat omad tilaymiz. Shu maqsadimiz shu yurtimizdagi yoshlarimizga manfaat tegsin, nafaqat yoshlarga, tadbirkorlik sohasiga qiziqqan, hatto yoshlar ittifoqiga ham yaxshi bolalar kerak, to'g'rimi? Peshanasiga yozib qo'ymagan, shu freelancerga ko'ra, "Ey, mana bolaning ishi zo'r ekan, mana buni portfoliosi zo'r ekan. Necha pul? 100 ming. Joning sog' bo'lsa, men 100 ming beraman, tez-tez qilib berib ukam" deysiz. Ishingiz bir marta yoqsa, siz like qo'yasiz, bosasiz va keyingi ishingizni уже birinchi marta qiyinda klient bilan nimani ish beruvchi bilan ish oluvchini aloqasi. Keyin o'rgansa-chi, sal narx qimmat bo'lsa ham shu bilan ishlar sinalgan deydi. Bu ham psixologiyasi, o'shaning uchun biz endi hozir bu yerda cho'zib o'tirmay, Varonka o'z degan kanalimiz bor. Hasan aka bilan o'zi kecha bugun shunaqa bir alohida nimalar qilmoqchi edik. Kimga qiziq bo'lsa, o'sha kanalimizga, YouTube kanalimizga o'tsanglar, bu narsalarni biz psixologiyamizda aytamiz. Qanaqa qilib qimmat klientni bir marta olish, bir marta hali bir marta bepulga bo'lsa ham bozorga yeganingiz bepul deydi. Bitta mazasi yeganingizdan keyin non tuz hurmati bo'lsa ham shundan sotib olaman deysiz. Shunaqa yo'l yo'riqlari bor, psixologiyalari bor, mayli unaqa mavzular bo'yicha alohida varon ko'zda balkim live streamlar qilamiz, boshqalar qilamiz. Xudo xolisi tavsiya maslahatlarimizni ilinishga harakat qilamiz. Abdulazizga rahmat, so'z sizga endi. Ustoz, juda vaqtida qo'shildingiz. Haqiqatdan juda to'g'ri fikrlar berdingiz, to'g'ri maslahatlar berdingiz. Sayt borasida ham umuman finansiyaga rivojlantirish bo'yicha ega muhitga haqiqatdan zo'r takliflar, raqobat to'g'risida ham zo'r gapirdingiz. Haqiqatdan bizni bu saytimiz, bilasizmi, mana Kremniyeva dalina bor, San Fransiskoda poytaxt, IT poytaxti deydi. Bu yerda men yaqinda shu Vdud degan bir bloger bolani reportajini ko'rdim, soat juda qiziqarli bo'ldi. Men shu bitta narsani oldimki, u yerda masalan biz ko'proq olmasdan birinchi talab qilishni boshlaymizda. Bu yerda zo'r narsa bor ekanki, birinchi berar ekan. Man derkan, ol derkan, berar ekan, hamma sharoitni qilib berar ekan, hamma yo'q zo'r bo'lgandan keyin sekin talab qilishni boshlaydi ekan. Shuning uchun biz ham bu saytimizni shu bir maqolga, shu bir ish bilan shu bilan bog'lamoqchimizki, biz hozir freelancerlarimizga, ish buyurtmachilarimizga madaniyati shakllanguncha biz mayli olib foydalaninglar, 1 yilmi, 2 yilmi tekin foydalaninglar, lekin 3 yil, 4 yildan keyin bu nafaqat bu freelancerlarga, buyurtmachilarga, balki bu bizni davlatimizni rivojlanishiga ham bir katta foyda olib keladi degan men shaxsan o'zim shu fikrdaman. Mana oxirida aytmoqchi edimki, mana freelancerlar uchun platforma qilyapmiz, lekin freelancer bo'lmoqchi bo'lgan insonlarga men bugun oxirida aytaman deb yangiligimiz bor. Mana Infactor bilan birga qilgan forumimizning natijasi deb bilaman. Mana IT Park bilan mana Farhodaga boshchiligida, mana Hilol Umarova IT maktab bilan birgalikda, vazirlik bilan birgalikda biz freelancerlarda maktabini tashkil qilyapmiz. Bu maktab onlayn maktab bo'ladi. Ya'ni har bitta fuqaro, har bitta yosh inson uyda o'tirib internetda bo'lsa bo'ldi, bemalol o'rganishi mumkin. Bu nafaqat IT yo'nalishda, balki har xil yurist ham, fotograf ham, ovoz beradigan ham, marketolog ham,
hamma yo'nalishlar bo'yicha biz shu boshida 10 ta yo'nalish tanladik. Shu 10 ta yo'nalish bo'yicha onlayn dars berib boramiz. Albatta bu M-Factor hamkorligida. Bizga kelgan hozir mana shuncha fikrlar bo'ldi, shuncha gaplar bo'ldi. Bu forumning natijasini qatta kutamiz, qatta bo'ladi degan fikr bo'lishi mumkin. Hammada shuning uchun biza bu maktab to'g'risida ham Telegram kanal ochdik. Endi to'g'ri, haqiqatan nomincha qiyin, nomini albatta o'zgartiramiz, sonra ketgandek. Highlancer deb ochdik Telegramda kanal, xuddi saytimiz bilan bir xil. Shu kanalga a'zo bo'ling. Albatta Husan aka fikrlari bo'yicha bizga to'g'rilaymiz, juda bir yaqin, oson, ikkita harf yozsa chiqadigan darajaga olib keltiramiz. Hali bilasizmi Husan aka, haqiqatdan forumimiz juda zo'r bo'ldi. Shaxsan bizga tashkilotchilarga juda yoqdi. Nafaqat bizga, balki bilasizmi, bu M-Factor bilan birga qilgan ishimiz biz haqiqatdan bir freelancerlarni rivojlantirish bo'yicha bir yangi bir sog'lom ekomuhitni yaratdik. Sababi mana oldin vazirlik nima qilardi, nima qilyapti, IT park nima qilyapti, bilmadik-da. Bu M-Factor bilan birgalikda qilgan forumimiz bizni hammamizni bir joyga birlashtirdi. Endi birlashganimizdan keyin bizda endi imkon bo'ladiki, boshlangan loyihamizni oxiriga olib borishga. Sababi hammada o'ziga yarasha foydali plus tomonlari bor, kuchlari bor. Albatta bu freelancerlik muhiti buni buyog'iga aytamanki rivojlanadi. Sababi mana shu forumimiz juda katta bino quryapmiz. Birinchi g'ishlarini qo'ydik. Albatta bilasizmi, bu M-Factorda mana hozir ishtirokchilar aytishi mumkin, mana YouTube'ga ssilka orqali YouTube'ga kiryapti, M-Factorga ko'ryapti. Lekin buni orqasida bu M-Factorda ishlayotgan jamoasi bor. Mana shaxsan aytaman, Azizbek aka, Jo'xir aka, Otabek aka, yana bir 2-3 ta akalarimiz Hasan aka, Husan aka boshchiligida juda katta ish amalga oshirishdi. Oson emas ekan. Men ham oldin bilardim, chiqib qo'yapti videoda YouTube orqali shu ko'rilyapti. Oson ekan, biz ham shunaqa qilsak bo'lar ekan degan fikr bo'ladi, lekin shaxsan mana o'zi 3 kundan beri shotdaman. Bularni mehnati, ular sa'y-harakati, bu yerdagi oborudniyalari, bu bolalar uxlamay shotdi. Mana yoshlarimizga, O'zbekiston yoshlariga, xalqiga foyda tegsin deb karantin paytida hayotini xavf ostiga qo'yib shu bolalar mehnat qilishyapti. Albatta M-Factor yana bir marta minnatdorchilik bildirmoqchi. Bu Husan aka, bu proyekt M-Factor proyekti unikal proyekt. Bunaqa proyekt bo'lmagan, bunaqa foydali mazmunli proyekt bo'lmagan. Men birinchi uchrashuvda ham aytdimki, bu proyektni yaratilayotganda, bu loyiha yaratilayotganda to'g'ri niyat bilan yaratilgan. Ya'ni moliyaviy manfaat emas, bu yoshlarga foydasi tegadigan, naf tegadigan, ertaga hayotida ozgina bo'lsam yaxshi tomonga o'zgarsin deb yaxshi niyatda qilingan. Albatta M-Factor loyihasiga, Hasan aka, Husan aka, sizlarga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Ishlaringizga omad, sog' bo'linglar. Hamma butun jamoalarga rahmat aytmoqchiman. Xudo xolasa forum ishtirokchilariga ham ishontirib aytamanki, biz ekomuhitni uje mana yaratdik, uje boshladik, qadamlarini qo'yishni boshladik. Mana xudo xolasa mana saytni ham sizlarga berdik, maktabni ham tashkil qilyapmiz. Bizni doim kuzatib boringlar. Mana xudo xolasa hammasi shu yurtboshimizni, muhtaram yurtboshimizni bergan topshiriqlari, bizga berayotgan ishonchi, shijoati, sharoit xudo xolasa bor, yaxshi tomonga qarab ketyapmiz. Albatta M-Factor bilan birgalikda doim bo'lib qolinglar. M-Factor ham yubileyga yaqinlashib qoldi, 60 mingtaga. Xudo xolasa o'ylaymanki, bir 1 millionga yaqinlashganda ham birgalikda bo'lamiz. Husan aka, rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Abdulaziz aka, sizga rahmat. Jamshidbek, sizga rahmat. Endi ozgina beodoblik qilib o'rtaylarga tushib qo'ydik, rozi bo'lasizlar. Hurmatli do'stlar, mana biz bilan birga bo'lganingiz uchun rahmat. Kommentlar, savollar, takliflar, hammasiga rahmat aytamiz. Bizani albatta har kuni aytadigan gapimiz, yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa bexijolat dislike knopkasini bosinglar va bu ko'rsatuv tugagandan keyin ko'radiganlar bo'lsa yoki ko'rib bo'lganingizdan keyin kommentida qaysi minutdagi qaysi gap sizga ko'proq yoqdi? Chunki 1.5 soatlik narsani
hamma ko'raveradi. Bu Xudoning barakasi bilan karantinda, Ramazonda juda ko'p mavzularni ko'tardik. O'shaning uchun bu ko'rsatuvimiz tagida ham albatta eng yoqqan minutini belgilab, mana bitta Adlaz akamning gaplari zo'r yoqdi, mana Jamshidbekning gapi yoqdi. Mana bitta mana bu fikrdan zo'r ilhom oldim deydigan fikringlar, takliflar, tavsiyalar bo'lsa ham bemalol yozsanglar, chunki bu YouTube algoritmi shunaqa ekan. Qancha ko'p taklif, tavsiya, fikr, kommentariyalar bo'lsa, bu YouTube o'zi qolgan yoshlarga avtomatdan tavsiya qilar ekan bu kanal. Va albatta podpiska knopkasini bosishni unutmanglar, chunki hozir yana bir 100-200 ta odam podpiska knopkasini bossa, yana bir yubiley qadamdan 60 minglik etapdan birgalikda o'tamiz. Hozir Abdulaziz aka aytgandek, bu 100 minglab o'zbek farzandlariga xizmat qiladigan platforma bo'lishi kerak, ko'pchilikka manfaat yetish kerak. Asosiy maqsadimiz shu o'zbekning farzandi mardikor emas, hech bo'lmaganda tadbirkor bo'lib, boylari ko'paysin. Hammangizga rahmat. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr. Ertagi ko'rsatuvlarimiz Xudo xolisa soat 10:30 dan davom ettiramiz. Rahmat. Sizga rahmat, Jamshidga rahmat. Rahmat sizga.